Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, qassob akalarimiz uchun eng keskir, eng baquvvat bo'lgan qassob pichog'imiz tayyor bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin, bilagi baquvvat qassob akalarimiz uchun tayyor bo'lgan. Xudo xohlasa eng keskir material qassob akalarimizda umuman qaytib qolmaydi. Xudo xohlasa tig'lar обоим подшипник eng tez keskir bo'ladigan materialni tayyorlaganmiz. Soplari chinordan oxirigacha suqiladi, umuman chiqib ketmaydi. Garantiyasi bor, 100% akalar. Olasizlar, maza qilib ishlatasizlar, только kesadi akalar, umuman отказ qilmaydi. Bo'sh bakalashganda bir qator keskinligini sinab beramiz. Ko'rishingiz mumkin, bakalashgamizni o'rtasidan bo'lib oldi. Sababi pichog'imiz o'ta ham keskir. Umuman отказ qilmaydi akalar. Ishlatib olib bir qator yengil artib qo'yasizlar. Keyingi mol so'yguninglarcha o'zini sifatini o'zgartirmaydi. Заказ qilsanglar chiroyli чехол lariga solib chiqarib beramiz. Ismlaringizni yozib, подарка ga bo'lsa ismlaringizni yozib chiqarib beramiz. Kimga kerak bo'lsa ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar.